Qo'l qaltirashi. Qo'l qaltirash haqida juda ham ko'p savollar so'ralinadi. Birinchi navbatda qo'l qaltirashining sabablari qanday bo'ladi? Qo'l qaltirashining sabablari insonning asab tizimi bilan bog'liq bo'lgan holatlarda bo'lishi mumkin. Inson hayajonlanganda, asabiylashganda yoki juda ham ko'p miqdorda kofeinli ichimliklar qabul qilgan paytda uni asab tizimidagi adrenalin miqdori ko'payib, unda qo'l qaltirash kuzatiladi. Qalqon sinon bezi bor bemorlarda ham qo'l qaltirashi mumkin bo'ladi. Undan tashqari ba'zi holatlarda doktorlarning tilida essential tremor deb nomlanadigan kasallik bo'lib, essential tremor degani bu bemorda to'g'ridan-to'g'ri sababi aniqlanmagan, ba'zi holatlarda qo'lni, ba'zi holatlarda boshni yoki bo'yin sohasini qaltirashi bilan yoki qimirlashi bilan kechadigan kasallik hisoblanadi. Ba'zi kasalliklari bor, bu to'g'ridan-to'g'ri bosh miyaning ichidagi buzilishlar bilan kechadigan kasalliklar. Bularning asosiy qaltirashini sababi bizni ko'p eshitgan Parkinson degan kasalligimiz natijasida bo'ladi. Ko'pincha aynan boshqa tremorlar bilan Parkinson kasalligini orasidagi qaltirashni farqini qanday qilib aytish mumkin desangiz, asosan Parkinson kasalligida bemor o'tirgan holatda qo'lni bir qismida ritmik ravishdagi qaltirash kuzatiladi. Ko'pincha essential tremorlarda yoki boshqa kasallikdagi tremorlarda ko'pincha inson biron narsaga qo'li bilan tegmoqchi bo'lganda yoki bironta stakanni yoki bironta qoshiqni ushlashga harakat qilganda qaltirash kuzatiladi. O'zbek xalqida kam uchraydigan qaltirashlardan biri bu ko'pincha alkogolga o'rganib qolish va alkogolni ko'p iste'mol qilish natijasidagi qaltirash bo'lishi mumkin. U qaltirashni asosiy keltirib chiqaruvchi sabablari bosh miyadagi neyronlarni, ya'ni nervlarni alkogol tufayli uzoq muddat katta dozadagi alkogol tufayli zararlanishi, undan tashqari alkogol iste'mol qiluvchi shaxsni noto'g'ri ovqatlanishi, ya'ni to'laqonli ovqatlanmasligi va natijada uni tanasiga kirayotgan foliyaviy kislota va B12 vitaminlarining kamchiligi, ya'ni tanqisligi natijasida ham nerv tizimidagi har xil buzilishlarga olib boradi va natijada u nima bilan kuzatiladi? Qaltirash bilan kuzatiladi. Oddiygina bitta qaltirashni bir necha xil sabablari bo'lib, har bitta sababini o'zidan kelib chiqqan holatda uni yechimlari ham har xil bo'ladi. Xursand bo'ladigan holat nima? Xursand bo'ladigan holat aksariyat holatlarda insonlardagi qaltirash bezarar, xavotir olmaydigan sababga ko'ra bo'ladi va u ko'pincha yo qalqon sinon bezi muammolari yoki ba'zi holatlarda, ya'ni asabiylashish, masalan aytaylik imtihonga tayyorlanish yoki ma'lum muhim uchrashuvga kirish yoki aytaylik xalqning orasiga chiqib gapirish yoki aytaylik o'sha har xil prezentatsiyalar qilish bilan bog'liq bo'lgan muammolarda bo'ladi. Kishilarda bu narsalarni yengish va o'sha prezentatsiyadan oldin yoki har xil o'sha chiqishlardan oldin ruhiy tayyorlanish, chuqur nafas olish, keyin o'sha prezentatsiyani o'zining kichkina guruhdagi do'stlariga gapirib berish bilan yengib o'tsa bo'ladi. Agar sizda qaltirash boyiga tegdikida tinch o'tirgan holatda yoki og'ir vaziyatda yoki o'sha qoshiqni yoki stakanni ushlashga xalaqit beradigan darajada ketayotgan bo'lsa, bu aynan doktorni ko'radigan vaqt kelganligi haqida dalolat beradi va ma'lum jiddiy kasalliklarga nima qilish kerak bo'ladi, tekshirish kerak bo'ladi. Xo'p, endi qaltirashni qanday davolaymiz? Uy sharoitida deyishimiz mumkin. Birinchi navbatda qaltirashni aytganimizdek, aksariyat qismi bezarar, oddiy asab bilan yoki qalqon sinon bezi bilan bog'liq bo'lgan muammolar bo'lsa, agar sizda jiddiy boshqa muammolar kuzatilmayotgan bo'lsa, oddiygina qaltirashlarni har xil tinchlantiruvchi mashqlar bilan qoldirish mumkin bo'ladi. Masalan, bizga oddiy o'sha ruhiy tarbiya, yoga, har xil meditatsiyalar, ba'zi holatlarda gipnoterapiyalar yoki ba'zi holatlarda nafas mashqlari ham qo'lni qaltirashini, umuman tanani tinchlanishiga yordam beradigan holat hisoblanadi. Bitta narsani nazardan chetda qoldirmaslik kerak. Aksariyat qaltirashlar aynan o'sha inson tanasidagi nerv tizimini muallaqligini buzilishi bilan kechadigan kasalliklar bo'ladi. Bu degani nima degani? Bu degani masalan ko'p kofein ichsangiz, ya'ni har xil energetik ichimliklar, achchiq choy, Coca-Cola'lar, Fanta'lar, Pepsi'lar ichsangiz, tarkibida kofeini bor. Ba'zi holatlarda yotishdan oldin ichish, bu narsalarni kechqurungi uyquning sifatini buzilishi va natijada yaxshi uxlamagandan keyin kunduz kuni o'sha boyidagi har xil yuklamasi ko'p og'ir aqliy mehnat bilan shug'ullanish ham ba'zi holatlarda qo'ldagi qaltirashlar, asabiylik, nutqdagi ravonlikni buzilishlar bilan kechishi mumkin bo'ladi. Shu tufayli birinchi navbatda sog'lom turmush tarziga rioya qilish, to'g'ri ovqatlanish, kofeinli ichimliklarni kechqurun aytaylik obeddan keyingi 3 dan keyin ichmaslik
va kechqurungi uyquni sifatiga ahamiyat berish, bu biz uyimizda qilishimiz mumkin bo'lgan holatlardan bir nechalari hisoblanadi. Endi agarda shularni hammasini qilganimizdan keyin qaltirash qolmasa, unda albatta doktorni ko'rish kerak bo'ladi. Doktor Qalqon Sulmonbekning faoliyati, sizni asab tizimingizning holati, undan tashqari boshqa qaltirashga olib boruvchi sabablar yo'q ekanligiga ma'lum laborator va instrumental tekshiruvlar orqali aniqlaydi va aniqlagandan keyin sababidan kelib chiqqan holatda qaltirashga qarshi dorilar beradi. U bo'lishi mumkin, masalan, agar essential tremor bo'ladigan bo'lsa, doktorlar tilida beta blokatorlar deb nomlangan dorilardan foydalanish mumkin bo'ladi. Giyohlar asosida qilingan tinchlantiruvchi dorilardan foydalanish mumkin bo'ladi. Ba'zi holatlarda agar, misol uchun, yosh qariyalarda uyquni sifati past bo'lsa, ba'zi holatlarda melatonin degan qo'shimchadan foydalanish mumkin bo'ladi. Bu insonning uyquni sifatini yaxshilashi, kechqurun yaxshi tiniqib uxlashi va asab tizimidagi kuni bilan bo'lgan o'sha charchoq va yuklamalarni to'liqligicha tiklanishiga va ertasi kuni o'sha boyigidagi asab bilan bog'liq bo'lgan qaltirashlarni oldini olishga yordam beradi. Nazarda tuting, agarda sizda oddiygina qaltirash bo'ladigan bo'lsa, uyda harakat qilsa bo'ladi davolashga. Agarda qo'shimcha belgilaringiz bo'ladigan bo'lsa, yoki hayot sifatingizga va turmush tarzingizga jiddiy ta'sir qilayotgan qaltirashlar bo'lsa, albatta doktorni ko'rigida bo'lib, uni tashxislash va davolash lozim bo'ladi.